Mana kesim o'tkazgan holatimiz. River deb yuringlar, river. River. Ana ish qilib qo'yganmiz. Shuncha ishimiz bir tim bor. Qaytadan kesim o'tkazmoqchi. Azgina ochib olamiz. Nuk shakllantirgichni biz qaytadan mahkamlab beramiz. Ushbu o'rnatib olamiz. Bizlar ključimizni, demak, implantni zavruchkasiga o'rnatib oldik. Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Bugun sizlar bilan implantning bitta bosqichi haqida gaplashib o'tamiz. Bugun ko'rsatadigan bemorimizga bizlar yanvar oyida implant qo'yganmiz va implant qo'ygandan keyin ustini o'sha paytning o'zida milkini tikkanmiz, ya'ni yopib tashlaganmiz. Ya'ni ustiga milk shakllantirgichni birdan qo'ymaganmiz. Bu holat ko'pincha bo'ladi. Shunaqa vaziyatda qachon milk shakllantirgichni qo'yish kerak? Ya'ni milk shakllantirishni biz stomatologlar orasida deysa formulavatil deb ataymiz. Ya'ni shuni qachon qo'yish kerak? Qo'yish mumkin xohlasangiz 2 oydan keyin, xohlasangiz 1,5 oydan keyin. U suyakning turiga, qanaqa siz implantni qotirganingizga, ya'ni implantatsiya jarayoni qanaqa kechganligiga ham bog'liq. Endi bugun biz nima qilamiz? Bugungi bemorimizga demak yangi yanvar oyida bizlar implant qo'yganmiz, keyin milkni tikib tashlaganmiz. Bugun biz o'sha milkni ochib, ichidan implantning ichidan zagruchkani olib, milk shakllantirgichni qo'yamiz. Bundan keyingi bosqich 2 hafta yoki 3 haftadan keyin davom etishi mumkin. Ya'ni milk shakllantirgichning vazifasi, ya'ni desni formulatorning vazifasi nima? Bu tish qo'yishga tayyorlab berish vazifasini bajaradi. Ya'ni milkimizni kesib turib, agar darrov qolib oladigan bo'lsak, milkimiz tekis holatda, ya'ni bizga kerakli bo'lgan holatda bo'lmaydi. A bizlar milk shakllantirishni qo'yganimizdan keyin 2 hafta yoki 3 haftadan keyin qolib olsak, u milkimiz dumaloq bo'lib, ya'ni tish qo'yishga, ortopediyaga tayyor holatda bo'ladi. Bugun biz sizga shuni qisqacha tanishtirib o'tamiz. River deb yuringlar, river. River. Ana ish qilib qo'yganmiz. Shuncha ishimiz bir tim bo'ldi. Qaytadan kesmoqchi. Hurmatli hamkasblar, mana bemorimiz tayyor, xudo xolasa. Endi hozir biz bemorda orqasizlantirishni amalga oshiramiz. Ya'ni bemorimizga mahalliy orqasizlantirishni qilib olamiz birinchi o'rinda. Kapta ochasiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yosh stomatologlar uchun maslahatim. Bitta suratlarni tortaversangiz. Mandibularni anesteziya qilish shart emas bunaq holatda. Tezlashtirmay. Ya'ni shu mahalliy og'risizlantirishni o'zi yetadi. O'sha implant qo'yilgan sohaga anesteziya qilsak yetadi. Ko'rinyaptimi kamerani yaqinlashtiring, imkon bo'lsa ko'rinsin. Ko'rinyaptimi milklar? Implant yo'q, yo'q. Mana bu joyi ko'rinish kerak. Ko'rinaversin, olavering. Demak, vestibulyar sohaga va til yuzasiga, demak, bu dazgina sabr qiling. Anesteziyani amalga oshirib olamiz. Xohlasa. Yaxshi. Til tarafini to'xtating, ayting. Surat bo'lmasin. Yaxshi, bitta joyda ushlab turing bo'ldi. Demak, anesteziyani amalga oshirib olamiz. Bo'ldi. Demak, bizlar bemorimizga og'risizlantirishni amalga oshirdik. Endigi ishimiz bemorga obturgetni o'rnatib olamiz. Buni o'rnatishimiz sabab bizga juda ham qulaylik yaratib beradi. Demak, boshladik. Katta ochamiz. Juda ham yaxshi. Bemorimiz o'zi juda ham aqlli inson. Bizga yordam beryapti. Kattakon rahmat. Shu fursatdan foydalanib bemorimizga ham rahmat deb olaman. Demak, bu yerda, ya'ni implant hozir bizda milkning ichida, ya'ni suyakning ichida turibdi. Bizlar milkni kesadigan bo'lsak, implant bizga ko'rinadi. Endi kesimni har xil variantlari bor. Hozir bitta varianti, ya'ni bu tishdan bu tishgacha kesib olib,
açıp implantı o'rnatishimiz, milk shakllantirgichni o'rnatishimiz mümkün. Bize hazır az gene oddiyroq usulunu ko'rsataman. Keyingi usullarni ham keyingi video darsliklarimizda ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Demak, kesim o'tkazamiz. Kesim. Ko'rinayaptimi? Demak, tekst qilib bitta bizga kesim o'tkazdik hozir. Keling. Mana kesim o'tkazgan holatimiz. Keyingi etap, demak, xirurgik gladilka bilan bizlar azgina ochib olamiz. Juda ham ko'p ochishimiz shart emas. Juda ham ko'p ochishimiz shart emas. Kesim olayım. Kesim topganimizdan keyin bizlar, ya'ni maxsus zaglushkani yechadigan kluchimiz bilan katta ochamiz. Zaglushkaga kluchni o'rnatib olamiz. Katta ochamiz. Bizler kluchimizni demek implantın zaglushkasiga o'rnatib oldik. Endi qiladigan ishimiz zaglushkani yechish. Ko'rinayaptimi? Demak, mana biz zaglushkani olib tashlayapmiz implantdan. Zaglushka. Endi implantni o'sha joyga mix shakllantirishni o'rnatamiz. Keyingi bosqichimizda biz implantning ichini oddiy gidrofordan yuvamiz. Gidrofor eritmasi bilan, ya'ni qonlarni tozalash. Undan keyin bizlar milk shakllantirishni zaglushka olingan sohaga implant o'rnatamiz. Katta ochamiz. Ya, yana ham kattaroq, zo'r. Juda ham yaxshi. Ha, katta ochamiz. Mm-hmm.
Milk shakllantirishni implantga o'rnatganimizdan keyin imkon qadar shu qo'limiz bilan yashab siqib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Endi ko'pincha qurigan milk shakllantirgichimiz chiqib ketish ehtimoli bor, ya'ni qurigan joyimizda bo'shab qolish ehtimoli bor. Bundan qo'rqish kerak emas, bemorga ogohlantirish kerak. Endi bo'shab qolsa yoki shu bo'shaganini sezsa shifokorning oldiga kelishini ta'kidlab aytish kerak. Ya'ni kelgan paytda biz uni ko'rib, yana qaytadan kuruch bilan mahkamlab yuboriladi. Hech ham qo'rqinchli jarayon emas bu. Demak, yana bir marta to'rkin tekshiramiz. Ya'ni mahkam qo'yamiz, yana bo'shab ketmasi uchun. Hozirgi bemorimizda biz demak milk shakllantirgichni qo'yib oldik. Undan keyin yana biz shifokorlarimizga maslahat beramiz. Ko'pincha milk shakllantirgichni qo'ygandan keyin bemorlarda vizograf bilan tekshirish o'tkazilmaydi, ya'ni rentgen qilinmaydi. Imkon bo'lsa rentgen qilib milk shakllantirgich implantga to'g'ri o'tirganligini tekshirib ko'rishni tavsiya qilamiz. Shunda ishonch hosil bo'ladi. Bir xil paytlarda bizda oxirgacha buramagan bo'lishimiz mumkin. Ya'ni milk shakllantirgich oxirgacha joylashmagan bo'lishi mumkin. Undan keyin ba'zida bizlarga telefon qilib qolishadi bemorlar. Aytadi, bizda dedi, milkimga qo'yilgan narsa dedi, bo'shab qoldi dedi. O'sha paytning o'zida bizlar nima qilamiz? Bemorni chaqiramiz va bemorlarga shu 5 daqiqa vaqtini olib, uni milk shakllantirgichni biz qaytadan mahkamlab beramiz. Ya'ni mahkamlab, kuruch bilan mahkamlab beramiz. Bemorlarga hamisha ogohlantirib qo'yamiz. Agar qachondir siz shuni sezsangiz, bizga murojaat qiling. Bu hamisha ham bo'lmaydi, lekin bo'lib turadigan holat. Buni hech ham qo'rqinchli joyi yo'q. Keyin milk shakllantirgichda bizlarning o'rnatishimizga nima xalaqit berishi mumkin? Ko'pincha biz implant chuqur o'rnatgan paytimizda suyak implantni ustini yopib qoladi. Unaqa holatdan qo'rqinchli emas, milkni o'sha paytda kesib, ko'proq ochib, implantning atrofini suyakdan tozalab, keyin milk shakllantirgichni o'rnatib, milkni tikib qo'ysak, hech ham zarari bo'lmaydi. Yana nima xalaqit berishi mumkin? Bizlar milkni yaxshilab ko'rib olmasak, ya'ni kesgan paytimizda implantning zagruchkasini yaxshi ko'rmasdan har xil tarafdan milkni ochib tashlashimiz mumkin. Ya'ni qo'shimcha milkka zarar yetkazishimiz mumkin. Shunda ehtiyot bo'lish kerak, shoshilmaslik kerak. Kesgandan keyin imkon boricha bintlar bilan qondi to'xtatib, ochib, shoshilmasdan zagruchkani ko'rgandan keyin, ya'ni uni bo'shatib olib, keyin milk shakllantirishni o'rnatish kerak. Agar siz zagruchkani topolmasangiz, milkni ko'proq kesish tavsiya qilinadi. Milkni kesib, ochib qarang va zagruchkani topib, milk shakllantirishni to'g'ri o'rnatib, keyin tikib qo'yishni maslahat beramiz.